Alo. Onajon, siz qalaysan, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalam berdi jonsi? Menga qara, hozir uyga mehmon kelishadigan bo'lib turibdi. Mehmon keladimi? Akam kelayotgan ekanlar. Akajon? Yaxshi. Uydagi kamchiliklarga o'zing bir qarab qo'ygin bo'ptimi? Haliga agar u bu narsa yetmayotgan bo'lsa, pastdagi magazinga tushib olsang ham bo'ladi. Pul tortmada turibdi. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Bo'pti. Aha, bo'pti, xo'p. Xo'p, ehtiyot bo'ling. Yana mehmon. Aka, keling. Xush kelibsiz aka. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Tuzumisiz, charchamayapsizlarmi? Yaxshi keldinglar. Onasi, yaxshimisizlar? Keling, tuzumisizlar. Mana shu narsa og'ir bo'lib kelyapti. Rahmat. Kiring ichkari, kech hozir choyga qaraymiz. Aka. Bir kunda u mahal o'qot qilamanmi? Buni qarindosh urug'i ko'p bo'lsa. Aka, aka. Aka. Tinchlik, xotirjamlik, salomatlik bo'lsa, hammamiz ham ishimizni o'rnatib olamiz. Allohu akbar. Onasi? Bo'ldi aka, hozir bir daqiqa. Onasi? Onasi? Bir onasi menga qara. Bu narsa pishirdingmi ovqat? Ha, mosh kichiri, kechagidan qolgan mosh kichiri bor edi. Shuni olib qo'ya qoldim. Ovqat qilmadingmi? Adas, ovqat yaxshi yomoni bo'ladi. Maqtab bosh kichiraym ovqatni. Men senga telefon qilib aytdim-ku, tayyorgarligingni ko'rgan. Mana ovqat isitib tayyor qo'ydim, hozir olib kiraman. Kerak emas, olib kirma. Akam oldiga mosh kichirib olib kiraman, xotin. Ovqat yaxshi yomoni bo'lmaydi-ku, adas. Bo'pti. Sen hech bo'lmasa bor narsalardan bu narsa qilib turgin. Akamga oldida xijolat bo'lib o'tirman hozir. Men pastga tushib bu narsa olib kelaman. Xijolat. Qara. Bu narsa hech bo'lmasa pishirgan bo'ptimi? Hech bo'lmasa kichkinaroq bo'lsa ham narsa pishirib turgin. Bir kunda u mahal o'qot qilaman, bo'lma. Nabiyadajonsa. Onasi, qalaysan? Charchamayapsanmi? Yaxshimisan? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ha, men ham yaxshiman, rahmat. Haligi bir narsani aytish uchun telefon qo'yotdim. Xullas, bugun uyga mehmon keladi. Akam. Kechgami? Uyda biror narsa yetishmovchilik bo'lsa, o'zing shu pastdagi magazinga tushib, u bu narsalarni olib turavergan. Tortmada pul bor, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Bo'pti, xo'p, mayli. Yana mehmon o'zi shu yetishmay turadi. Ko'ramiz endi, xotin. Bir ta'ziringni yegan. Abetga qilgan ovqatim bor edi. O'sha bo'ladi. Nima hadi vaqt qovuraman. O'zimda musorlar yig'ilib yotibdi. Ben turibdim. O'zlariga tashab keladi rabot. Keling aka, aha. Bismillah. Yaxshi kelibsiz. Yaxshi, sizni yo'lda ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi aka. Qattan ishdan kelyotgandingiz. Ha, yaxshi ham bozorga kirib qo'ymabsiz. Aka, uyda hamma narsa bor edi. Ha. Yo, onasi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan sening? Yaxshi, men tayyorman. Akam keldi dedim-ku senga. Ha, keldi, kirdi. Aka, uyga o'tamiz. Onasi, kurtkani yechib olgin, men uyga bitta ana chiqay. A, tinchlikmi o'zi, Muhammadjon? Ah, xotin. Men akamni ajratishingni bilardim. Tayyorgarlik ko'rmabsan. Battar bo'l endi. Ana endi bir ta'ziringni yegin. Bundan battari bo'lmaydi senga. Ko'rasan. Ha, aka, kel. Ah, xo'p, mayli, anaqa. Aka, to'rga o'turamiz. Yo'q. Yana to'rga o'turamiz, aka. Kel. Qani?
O'tiring. Bismillah. Iloho amin. Iloho amin. Tinchlik, sog'lik, xotirjamlik bo'lsin. Amin. Ahil-chiligingizga ko'z tegmasin. Iloho amin. Shu hamisha qo'sha qarib, vali-juvali bo'lib, ko'zlardan tinib, tinchlikda bo'ldi menga. Iloho amin. Insof ham berilsin. Amin. Allohu akbar. Amin. Aka, qalaysiz? Yaxshimisiz? Xavotir olmang, tinchlik aka. Tinchlikmi? Ha, hammasi tinch. Endi o'zimiz bir mazza qilib o'tiramiz dedim-da, erkaklar aka. Men ham bir o'zim bo'lsam, charchayman, zerikaman. Sizni sog'indim aka. Hozir bir daqiqa. Ey, onasi! Onasi qara var. Aka, mazza qilib o'tiramiz hozir, ovqat sizib. Men qara, ovqating tayyormi? Akam keladi dedim senga. Tez-tez tayyorlamaysan bu narsalarni. Bor, ovqat topding. Yo, o'rib olma seni ham. Yo, aka, ya sizni qorning soq bo'lsa, meniki och aka, mazza qilib, seni juda shirin ovqat pishiradi. Juda-juda shirin ovqat pishirib qo'ygan aka bizga. Dasturimizga qara boring menga. Menmi? Gapim bor. Ali, ovqat qat turing hozir. Aka, men shunda o'tib kelaman. Men ham. Hop, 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 hop. Ha, aka, mazza qilib shirin ovqat yemi, seni zo'r ovqat pishirib qo'yadi-da o'zi. Tinchlik? Nimaga aytmadingiz? Aka chiqotdi deb. Endi nima qilaman? Hech narsa qilmaganman. Voy, sen jinnimisan? Xotin, kallang bormisan? Men senga telefon qildi. Bundan 3 soat oldin telefon qilib aytdim, akam kelyaptilar dedim. Ha, nima sen aka nima deysiz menga? Voy! Voy, endi sen aka O, menga qara. Endi sen aka men akam bo'lib qoldimi? Voy, jinni sen aka bu men akam-ku. Men akam sen aka bo'lsa. Nimaga sen odam ajratyapsan? Bo'pti, endi nima qilaman? Ovqat qilmaganman. Beshinchi. Yo'g'i. Sekin gapiray akam. O'zi nimaga? Sekin gapiramiz. Akam eshitib qoladi. Nima qilib bo'lmaydi, uyatga qolamiz. Ha, yo'q. Voy, yaxshi ish bo'lmadi lekin xotin. Pul bering. Pastki shu narsa olib chiqing. O, xotin lekin joyiga yurding-da, shu desang bor-ku. Voy, mashinada ketyotdim, mashina tiq-tiq-tiq qilib buzilib qoldi-da. Jonsam ustiga shunday olib bordim, ustiga ketib qoldi hamma pulim. Uni ustiga ani tortmada turgan pulim bor-ku, uni ham men olib ketib qolmanda, ani ishxonada tortmaga qo'yib, esimdan chiqib ketib qoldi. Hozir yonimda bir sim pulim yo'q, to'g'ri tushunib, bunda qarzga olib chiqaman. Nimani qarzga olib chiqasan? Ammo mastava bermayman akamga. Nima deb o'ylaydilar? Qo'r joy ham tugagan. Kipi to'pini. Mastava, voy. Mazza yo'q, undan ko'ra mastava ichamiz, undan ko'ra. Akajon, hozir bir mazza qilib, o'zimiz shirin ovqat yeymiz. Nimaga qara, mastavani harakatini qurib, qachon pishiruvding uni? Ustundan kulvasmi? Ovqat aka tanlamaydi. Aka ham ovqat tanlamaydi, shuning uchun xotin aytuvdim men senga. Men senga aytuvdim, voy xotin tayyorgarligini ko'rgin dedim. O'tirding desam mana shunaqa. Yaxshi ish qilmayapsan, ko'rdingmi? Xullas, akam bilan bir mazza qilib, mastava icharkanmiz-da. Qani? Men nima baqirasiz? Men nima qilishim kerak? Xotin sen borginda undan ko'ra, baqir qachon pishgan u mastava? Peshinda. A bo'ldi, svezi normalni, hammasi suv. Mastava qo'yamizmi bir yilda bir marta kesa? Ayni men nima qildim? Kim aybi bilan? Kim aybi bilan? Tayyor ovqat olib kelmadingmi? Kelaman pulim bo'lmasa. Bor. Tayyorgarligini ko'r, tayyorgarligini ko'r, ko'r, ko'r. Bor, qo, bor, qo, bor, qo. Ha. Endi nima qilaman? Bor, aka, bir mazza qilib mastava ichar ekanmiz. Odam ajratish mana shunaqa bo'ladi. Sana. Aqling kirsin. Voy, xotin, hech bo'lmasa shuncha narsa olib kelmaganingga yarasha qoshiqni olib kelvar. Qoshiqni olib kel, qoshiqni olib kel, bir mazza qilib ichaylik, qo'lda ichmaymiz-ku. Bora qo, bora qo, bora qo, qoshiqni olib kel. Aka. Muhammadjon. Ha, aka. Tinchlikmi o'zi? Ha, ya, tinchlik aka. Endi anchadan beri siz bilan bir dildan suhbat qilmayotgandim, bir dildan suhbat qilay dedim-da. Mana bu nonni qarang-da. Qadi zo'rda aka. Azini qotib qopdi-yu, lekin yesa bo'ladi aka. Qoshiq olib keldingmi? Ber. Ber, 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 ber. Rahmat. Aka, siz pishirgan mastava. Bitta mazza qilib yeling aka. Bismillahirrohmanirrohim. Qani, oling aka, oling. Uzr oldingiz, xijolat. Yo'q, yo'q, xijolat bo'lmadik. Akajon, xudo xolasa bir yaxshi kelasiz. Inshaalloh qilinglar. O'zingiz ixtiyor qiling. Siz ko'rsanglar, o'tiringlar, bemalol. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Aka, yana keling boshqa ko'r. Oyim. O'tinglar sizlar. Yo'q, yo'q, o'tamiz, aniq, aniq o'tamiz. Ha, 100% o'tamiz, aka. Qachon yukting? Keyingi haftalarga, xudo xolasa. Bo'l, bo'l, bo'l. Xo'p bo'ladi. Mayli, aka, jiyanlarni olib qo'ying. Salomat bo'ling. Xo'p. Mayli. Tashlang, kelib turing aka, xo'p. Kelib turing. Qovatim shu qolsa nima qildim men senga? Tovba qildim. Men senga nima qildim? Nima qilganmiz bu? Nima qildim? Xursandmisiz? Ey, to'xta. Mayg'ir, bayaqki.
Akan kelganda xijolat bo'ldingmi hozir? Xijolat bo'ldingmi? Gapir. Sen akan kelganda qanaqa xijolat bo'lgan bo'lsang, men o'zim akam kelganda ham xuddi mana shunaqa muomala qilganingda men juda katta xijolat bo'ldim, bilasanmi? Sen uni odam ajratmagan. Men sen akangni borku o'zim akamda yaxshi ko'raman. Sen meni oilamni, meni uydagilarimni, hammasini o'zingni akalaringdan, o'zingni oilangdagilardan kam ko'rmagan, tushundingmi? Odam ajratishlik mana shunaqaga olib keladi. Tushundingmi? Men senga azgina dars bo'lsin deb bu anaqani qildim. Aybimni tushundim. O'ylab ish qilish kerak. Lekin-chi? Avval maslabaga gap yo'q. Aka mazza qildilar aka. Bir umrli esda qoldi akani. Thank you.